iPhone XS puliga iPhone 11 Pro qilib beramiz, o'rtoqlar. 64 gigabayt xotira, Amerika region, Face ID, True Tone, hamma yo'g'i родной, мойка lardan o'tgan holatda 76 ёмкость da 64 gigabaytli. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, iPhone 11 Pro'miz atiga 215 dollarga xarid qilishinglar mumkin. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beramiz. 220 dollarga Samsung Galaxy Note 10 Plus 5G 512 talik olgan yaxshimi yoki iPhone 11 Pro 64 gigabayt 71 ёмкость olgan yaxshimi? Albatta, kommentariyada yozib qoldirasizlar, qaysini olgan bo'lardinglar. Samsung telefon sotib olyapti. Qancha ishlaganini, qachon chiqqanini bilmoqchisiz. Buning uchun mana telefonga kiramiz. Yulduzcha, решётка 1 2 5 8 0 yulduzcha 3 6 9 решётка ni teramiz. Mana telefonimiz 2019-yil 8-oy 27 kuni chiqqan ekan. Bu telefonimiz sotiladi, o'rtoqlar. Samsung Galaxy A90 5G 6 ga 128 talik, ideal holatda, мойка lardan o'tgan. 5G ham 60 vес ko'tarib beradi. Atiga 1,5 million so'mga xarid qilishga shoshilamiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, albatta layk bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. 14 telefonlarimiz sotiladi. Yangi, 1 yil servis garantiyalar bilan, мойка lardan o'tgan holatda, 4 ga 128 gigabaytligi hamda 8 ga 256 gigabaytligi 1 million 550 ming so'mga bunisini, 1 million 850 ming so'mga bunisini qilib beramiz. O'zbekiston bo'ylab bepul доставка lari bo'ladi. Ko'rishlar mumkin, batareyalari мощный telefonlarimizni, оперативка lari ham, protsessorlari ham, kameralari ham, hamma yo'g'i yangilangan, eng yaxshilaridan. O'zbekiston bo'ylab доставка qilib beraveramiz. Musofirda bo'lsanglar ham bemalol заказ qilaveringlar. O'zimiz atrofda bo'lsa, o'zimiz olib borib beramiz. Uzoqroq bo'lsa, Emu pochta, bu tez pochtadan chiqarib yuboraveramiz. 5-6 yildan beri ishlayapmiz. Xudo xohlasa, pochtalar ham juda zo'r vaqtida yetkazib beryapti. O'zimiz ham yaqin o'rtaga tez orada olib borib beramiz. Стекло, чехол, зарядчик, hamma yo'g'ini chiroyli qilib, kerak bo'lsa Google akkauntlarini tortib, Telegram, WhatsApp, nima kerak bo'lsa o'tkazib, tayyor qilib ham olib borib beraveramiz. Kelishamiz, xudo xohlasa. Halim aka, 1 million 50 ming so'mga yaxshi telefon bormi deganlarga marhamat. Yangi telefonimiz bor. Oila a'zolariga, yaqinlarga, tanish bilishlarga, qo'ni qo'shnilarga, do'st yor birodarlarga tavsiya qilsanglar bo'laveradi, sotib olsanglar bo'laveradi. Telefonimiz Ajib firmasiniki, 1 million 50 ming so'm, 1 yil servis garantiya, ikkita sim kartali bo'ladi. Komplektida mana зарядчик lari, kabellari, ignalari, стекло, чехол, hamma yo'g'i chiqadi, xudo xohlasa. Мойка lardan официальный o'tgan, ikkita sim karta tushadi, 4,5 ming amper batareyka, 13 megapiksel kamera, internetlari ham tez. Inshaalloh, 1 million 50 ming so'mga O'zbekiston bo'ylab доставка sini ham ichida qilib beramiz. Emu pochta, tez pochtani ofislaridan olib olaverasizlar. Kimga kerak bo'lsa, marhamat, bemalol tavsiya qilaverasizlar. Shaxsan tavsiya qilaman. 1 million so'mda atrofidagi рабочий telefonlardan ko'ra ancha yaxshi.